Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Sog' salomatmisizlar, yaxshi yuribsizlarmi? Ro'za Ramazon oyi bilan hammani tabriklayman. Ro'za tutayotganlarga Alloh kuch-quvvat bersin. Dardi bor insonlarga Alloh shifo bersin. Shu do'stlar, mana Argonning ikkinchi videosi. Xudo xolasa ikkinchi kurs ichi bo'lib qoldim. 2 kunlik qoldi. Argonga rahmat. Sovg'a tariqasida bitta upakovka jo'natib yuboribdi. Bitta menga emas, ko'pchilik olgan. Xo'p, endi argonga keladigan bo'lsak, argonning ta'siri menga sezilmayapti ta'siri. Og'riqlar bor, ikki tomonda, yotganda, turganda og'riyapti. Menga foydasi juda kam. Yo'q foydasi menda. Sezmadim. Xo'sh, endi birinchi videoda aytganman, dorisini ichib mazini surmaganimda og'riqlar bo'lardi. Mazini surganimdan keyin og'riq to'xtayapti degandim. Hozir endi mazini sursam ham og'riqlar bor. Yotganda, o'tirganda, yurganda, turganda. Sababini bilmayman. Buni oldingi birinchi olganimni ichi rangi, mazini rangi sarg'ish bo'lgan. Buni rangi mana oq rangi, mana oq chiqdi, mana ko'rdigan bo'lsanglar, oq. Keyin buni ichida qumi juda ham kam. Mana shu bir marta siqib surish uchun ichida 2 ta 3 ta qum bor yoki yo'q. Bundan oldingisida bitta siqib surganimda sezilarli darajada ko'p edi. Bundan ko'p edi. Buni texnologiyasini yo o'zgartirishganmi, bilmayman nima sababdan bunaqa rangi o'zgargan. Buni ichidagi qumi nimaga kam, uni ham bilmayman. Qisqasi foyda sezmadim bulardan. Hozir bir narsa deyish qiyin, chunki argon aytgan 3 ta kursda effekt bo'ladi degan. Kommentariyalarda ham yozilgan, kimlargadir foyda qilgan, kimlargadir foyda qilmagan. Shuning uchun men haqqim yo'q buni hozir yomonlashga ham. Bu o'zim uchun qilinayotgan test. Endi o'zingizlar bilasizlar, balki kimlargadir foydasi bo'lar, kimgadir bo'lmas. O'zingizlar bilasizlar, buni bu mahsulotni olib ishlatishni menda foyda sezilmadi. Xo'p, argon, mana to'xtatamiz shuni argonni. Endi kommentariyada so'rashibdi, grijaga ham foydasi bormi? Buni bilmadim. Men ko'ksartrozga ichyapman. Ayolim grijasi bor. Mana shu narsani uzundan zakaz qildik. Podushka mayrami. Xo'p, 5 kun yotdi. Bir kunda 3 marta yotib 5-10 minut yotadi. Lecheniya oldi, dori-pori qildi. Bo'lmadi. Mana shundan keyin tuzalib ketdi. Zo'r narsa. Maslahat beraman, qimmat emas. 60 ming, 70 mingga uzum olib kelib beradi. O'shandan foydalaninglar. Maslahat beraman, yaxshi ekan. Xo'sh, endi mana shu argon kasalligi, ko'ksartroz kasalligi bilan 2 yildan beri olishib kelaman. Xo'p, nimalar qildim men? Shu 2 yil ichida men gel quydirib yurdim bo'ksamga, 2 tomoniga. 6-7 oy yurardim u bilan. U ham rasxod bo'ladi. Qancha ko'p yursangiz, shuncha tez tarqab ketadi. Pashti mana shu argon ichmagunimcha 2 marta, 3 marta quydirdim. Mana shu 1,5 yil ichida. Buni hozir 6 oy ichdimmi? Tak. Shunaqa qilib yurardim. Foydasi, og'riqlar bo'lmasdi, maza qilib yurardim.
Endi hozir iloji yo'q gel quydirishga, chunki men bu argonni 3 ta kursini olib, MRT qilib bilishim kerak. Shuning uchun olmadim. Endi bir xillardan gel olganlardan so'rasam, qanaqa qilib sizlarga siz gel quydiryapsiz deb so'raganimda, shunda yotaman, gel jo'natib yuboradi suyim orasiga deydi. Rentgen orqali qilinmaydimi desam, yo'q, shundoq qilishadi deyishgan edi. Aslida buni rentgen orqali qilinadi do'stlar. Agar mabodo qildirmoqchi bo'lsanglar, gel forte degan gel quydirardim. Rentgenga yotqizadi. Mana shu orasiga ninani kirganini ko'rish uchun, agar bu yerga nina kirmasdan mamyoqlarga qivorsa, bu bo'ldi, bu yoqda o'ynab yuradi. Bu yoqqa umuman bu yoqqa tushish juda qiyin. O'sha rentgen orqali ko'rib, nina to'g'ri shu mashina orasiga borganligini bilgandan keyin gel jo'natiladi. Endi qaranglar. Xo'sh, mashq qildim men. Mashq emas, valsapni mindim. Chunki mashqqa mana vaqtim ham yo'q, keyin erinaman ham. Xo'sh, valsap minaman. Sababi, agar mana yerda bizada suyuqlik bor. Mana yerda suyuqlik yuradi. Agar biza mashq qilmasdan yo'q bo'lmasa valsap minmasak, mana yerda payimiz bor. Mana shu bo'g'imni suyini tushib ketmasligi uchun ushab turadi. Mana shu paylar. Agar biz mana shu paylarni cho'zib, mashq qilmasdan qo'ysak, bu tortiladi. Ichkariga qarab yuradi bu. Ana keyin mana bu yerdagi suyuqlik nima deydi, chiqib ketadimi yo qolmay qoladimi, unisini bilmadim. Qanaqa endi Alloh yaratgan. Alloh chevar biladi o'zi. Bu mana bu yerga yopishadi. Ana keyin bu tos suyagimizga, oyog'imizni suyagi ishqalanib og'riq paydo qiladi. Shuning uchun mashq qilinglar do'stlar. Mashqda gap katta. Alkogol ichish umuman mumkin emas, taqiqlanadi. Gazli ichimliklar gazini chiqarib tashlab ichinglar. Bodam baribir ichkisi keladi. Shu sizlarga bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarim shu. Hammanglar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Alloh shifo bersin. Rahmat.